Selamünaleyküm. Kelavuşli telefon şıkkazları. IF 668 Ultra SIM diyen yangi model telefon geldi. İki de sveti var. Ok. Ya ki o şey bana kendi nomlesler bu svette, şu svette. Kimdir Chrome dedi, kimdir oq deydi, kimdir metallik deydi shu svet. Ikkinchisi gold, tilla rang svetda. Rangda ikki xil keldi. Hozir mana u haqida qisqacha ma'lumot beramiz. Hop, mana ochdim. Ichida zaryadniklari bor, tayyor. Karoka dokument mana ko'rinishi. Mana kattaligi, mana orqa foni. Kalonka, mana ikkita nima tushadi, kameralik. Kannaga, undan tashqari tepada sveti joylashgan. İp ulab, ip kelib qo'yadiganlar uchun ip boylagani ham joyi bor. Hop. Undan tashqari o'yini bor, o'yinlari, radiosi bor va Facebook'da ham poddershka qilaveradi internetda. Kamerasi ham tiniq kameralik. Hop. Yollari ekran yollari H mana. Hali tekkiz emas, bukilgan, yon chiroyli qilib ishlangan oxirgi fasondagi telefon hisoblanadi bu. Hop. Ishlatishga qulay modellardan bittasi. Kompletida akkumulyatori bor, mana 2800 deb yozib qo'ygan. Akkumulyatori bor. Mana. Hop, zaryadga mikro tushadi, xadavoy zaryadnik, naushnikchada ham joyi bor. İkkita SIM karta tushadi, mana katta ham qo'ysiz bo'laveradi, kichkina kesilganda ham qo'ysiz bo'laveradi, ikkovi aralash qilib ham qo'ysiz bo'laveradi. Chip tushadigan joy mana kanning 10 ni ko'ring, kattagina ovozlari baland, spishka bor kamera uchun alohida, bu fonardan tashqari. Mana endi yoqib ko'rsataman. Mana menyulari. Mana tiniq, yarki ko'zgali bemalol tashlanib xira turmaydigan ekran bilan jihozlangan. Mana menyulari ham unaqa murakkab bo'lmagan menyulari bor. Mana. Endi Xitoy litrlar tomonidan ishlangan telefon, lekin mustahkam korpuslik. Chiroyli vidli bemalol sovg'a qilib bersangiz ham bo'ladi ayollarga, erkak kishilarga ham bo'ladi. Juda chiroyli mana fonarga alohida qo'ygan, o'chiq bo'ladimi telefon, yonuq bo'ladimi, fonardan bemalol foydalansiz bo'ladi. Juda qulay bo'lgan dizaynga, ko'rinishga ega bo'lgan telefon. Bemalol kelishlaringiz mumkin, bizda sotuvda bor. Bemalol sotib olishlaringiz mumkin. IF 668 aloqalari ham zo'r. Zaryad yetishlari ham zo'r, hadavoy bo'lgan telefon. E'tiborlaringiz uchun katta rahmat. Darvoqa esimdan chiqib qoldi. Bizdagi sotuvlarning hammasi ro'yxatdan o'tkazilgan, hech qanday muammo bo'lmaydi. Xudo xolasa kelishlari mumkin. Rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.